Do'stlar, bizda sotuvda 22 dona urug'likka qo'chqor. Narxini 9,5 milliondan deyapti. Endigina bir 2-3 tasi ishakka chiqqan, qolgan hammasi qo'zi. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqa uchun telefon nomer qoldiraman. Telefon qilib gaplashib ko'rsalaringiz bo'ladi. Sunnatiga o'tib berishar ekan. Оптом iga 9,5 milliondan. Agar donaga ichida katta kattaroqlar bor ekan, 95 plus razmerdagi bo'ylari ham qo'chqorlar bor ekan. Narxi nisbat savdoni ustida kelishilar ekan. Qiziqqanlar bo'lsa, Jizzax viloyati Forish tumanida turibdi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, gaplashib ko'ring. Xudo xohlasa, urug'likka qo'chqorlarni zo'rlari, lekin состояние lari, ko'rinishlari yaxshi ekan.